Yomon xumor tutyapti-yu, ey. Dadam ham havasni keltirib chekyapti-da. Dada, mana shunday ko'chaga chiqib kelay bitta. Ya nima qilasan bemahal ko'chada o't tashlaydi. Ota bola gaplashaylikchi. Deb tana bo'shashib ketyaptim, dadam, ko'zlari shunday qorachig'i tepaga chiqib ketib qolay deyaptim. Kayf qilyapsiz. Gapirma. Sen qayerdan bilasan? Men o'qiganman kitobda. Qaysi kitobda yozgan ekan nos haqida? Botanikada yozgan u. Zamburug' bakteriyalar bo'limida. Ama qara, cheksan chiningni sug'urib olaman, bola. Yo. Ha, unaqa qo'shnimiz Jabbor Xonsaroy bahor loyihasida uy olibdi. E, sen gaplab eshitasan? Ha, eshitib o'tiribman. Nima dedi? Chingizxon bahorda. Ya qanaqa Chingizxon, Xonsaroy bahor loyihasi deyapman. Yaxshi. Barmoqlarni bo'shashtirib yubording bu. Bashitlar. Nima qilyapsan? Dardingizni his qiling. E, sen bola cho'chib ko'zingni ham deb qorachiqlar kattalashib ketyapsan, shundaymi? Qornim och. Yashil mahsulot iste'mol qilsam, sal o'zimga kelib qolardim-da. Bor, холодильник da yashil olma bor, ye. Mosh yeysanmigina? Dadam, man ko'chaga chiqib kelay. Ha, chiqmaysan, o'tir. Dada, men yomon sizga havas qilaman. Sizga o'xshab yurgim keladi mani ko'chada. Bitta og'zimga tupurib qo'yasizmi? Yo'q, e. Bo'ldi, yomon tupuraman lekin. Nosimni tupurib kelay hozir. Dada, nos bilan tupursiz zo'r, dada.